4 yil bo'ldi ishlab qo'yganingizga. Komandada bir hafta oldin velik sotyaptilar. Men aytdim qachondir xudo xolasa nasib qilsa bitta mashina sovg'a qilaman deb. Mana bu trekker sizniki endi. Vaqti keldi. Yangi trekker. Prank qilmani bo'lyapti. Yo'q, rostdan oldilar hozir. Bormi? Mana BB Motorsdan. Reально sizga ertaga оформление qilib berishadi. Yangi trekker. Rahmat. Sog' bo'ling, mazza qilib haydab yuring. Verini ham haydab turing по-любому, no? Buni hech kimga sovg'a qilmaysiz. O'zingiz haydaysiz. O'zingizga от души sovg'a. Yangi, yurmagan. Rahmat. Tabriklayman. Birinchi mashina uchun yaxshi, Конечно. Yangi va birdan tepada har xil yo'llardan yuradi, qiyin yo'llardan Xudo xolasa, bunday eng katta risklarni qiladi, tomliga chiqadi, arziydi. Rahmat. От души. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Gapirishga ham nima desam, gap kelmayapti. Bu trekkerni ham yangi chiqqani, Jahongir aka. 2026-yili. Ha. 26-yili bak yangi-da. Mazza qilib. Rosa, hayot endi. Rangi ham qorada ko'ydirski. Istifalarga qilib. Arziz. Abdulaziz xonada o'tirib ofisda etardim deb oldiga aniq qarab turlaring. Ofisimiz bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi yashaymiz biz ham. Bo'ladi, vaqt kelsa ko'p gapirmang deb. Shunaqa. Sekin-sekin shu va'dani ustidan chiqyapman. Shu komandamizda o'zini kashtagi bor, anchadan beri ishlaydigan, hammasini sekin-sekin xursand qilishga harakat qilyapman. Xudo xolasa undan ham zo'r bo'lsin, Nurxoy, boshlanishi bo'lsin. От души xursand. Aynan gaplar do'stlar, bitta like qiladigan, tabriklab qo'yinglar Nurhayotni. Abdulazizga yana rahmat, yaxshi chit qilib berdilar, avtosalonlaridan, ularni BB Motorsdan. Shundoq kirdim, o'zi umuman boshqa syomka edi. Dil ketdi. Har xil yopinglar dedim. Mana ko'pchilik aytishadiki, yoningizda yurgan bolalar siz zo'r komanda ekansiz, zo'r bolalardan olgansiz deydi. Albatta zo'r bolalar. Ko'chada o'tib ketayotgandim. "Ey ukam, sen yaxshi bola ekansan, kel men bilan ishlagin" deb aytdim. Yana so'tga zo'r bola o'tib ketayotgandi. Unday bo'lmaydi. Zo'r bola ko'chada yurib ketdi, u bilmaysiz u. Siz zo'r qilasiz uni. Birgalashib zo'r bo'lasiz.